أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد بقول يعجب سلسلة محمد خضري رحمه الله نين اتمام الوفا كتاب لنا شرح نوقي بو رسول الله تان كين رضي الله عنه دن تارتب حسن رضي الله عنه جاء halifaliklarigacha to'rtala xalifa yoki beshta işte desak mana beshta işte xalifani hayotlarida bo'lgan eng muhim muhim hodisalarni va ularni tarjimai hollarini gapirib o'tirilarb <laughs> <laughs> kitobni ikki qismga bo'lganlar shayx birinchi qismida xalifalar zamonidagi ittifoq hayot voqealarini keltirganlar ittifoq degani ya'ni, yani masalan abu bakr umar roziyallohu anhuni hayotlarida va usmon roziyallohu anhuni hayotlarini ham avvalida xalifalar ichida deyarli ixtilof bo'lmagan ummat ichida ham shuning uchun ham ikki qismga bo'lib olganlar deyapti birinchi mana shu ixtilof yo'q zamonni sharhlaydilar keyin usmon roziyallohu anhuni hayotlarini oxiridan boshlanadi ixtilof keyin ali roziyallohu anhuni hayotlarida ki u kishi qatl qilinishliklari hasan husayn qatl qilinishligi va hokazo ixtilof davri deyiladi bu xulofai xroshn o'zini ichida ham ya'ni ikkiga bo'linyaptida ittifoq davri bor ixtilof davri bor fitna davri ai usmon roziyallohu anhuni hayotlarini oxiriga borib mana shunaqangi fitna davri boshlangan keyin o'sha ikkinchi qismini mana shuni gapiradilar va o'shani ortidan keyin ixtilof ortidan kelib chiqayotgan zararlarni gapirganlar undan avval mana shu ikki qismga kirishdan avval esa xalifalikni ahamiyati haqida gapirganlar ya'ni nima uchun islomda o'zi xalifalik degan narsa joriy qilingan kerakmi o'zi u halifalik hozir ba'zi odam aytib yuribdi xalifalikni olloh qiladi deb masalan rostdan shundaymi ummat qarab o'tirishi kerakmi masalan xalifalikka v kim o'zi xalifa bo'ladi uni shartlari nima g'oyalar nima xalifalikdan shuni ahamiyati haqida gapirganlar demak mana shu uch tartibga ko'ra o'qiymiz birinchi mana shu hozir aytgan mavzuyimiz halifalikni ahamiyati shartlari kim o'zi xalifa bo'ladi va nimaga u xalifa bo'lishi kerak shu haqida keyin mana abubakr roziyallohu anhuni xalifalik bo'lishliklari keyin umar keyin usmon keyin ali keyin hasan roziyallohu anhu bilan shu bilan mavzu yakunlanadi inshaalloh endi bu narsada rasululloh sallou alayhi vasallam hosata hadisda ishora qilganlar kanat banu isroil isroi avval zamonlarda bani isroilni ambiyolar boshqarardi har qachon bitta payg'ambar o'lsa o'rniga boshqa payg'ambar kelardida ummatni boshqarib ketaredi endi payg'ambarlik yo'q deganlar rasulullohdan keyin lekin xalifalar bo'ladi deganlar va ko'p bo'ladi ular deganlar va sizlar ularni eng birinchisini birinchisini bayatiga vafo qilasizlar deganlar ya'ni kim birinchi xalifa bo'lgan bo'lsa o'shanga turasizlar vafo qilib ertaga yangisi bittasi chiqsa u tirikligida unga inqilob qilaman deb unga bayat bermaysizlar deganlar xullas mana shu hadisda o'zi rasululloh aytib qo'yganlarki xalifalar qarang mana o'tgan ummatlardagi ambiyolar vazifasini bajaradi ya'ni nimada vahiy kelishda emas odamlarni boshqarishda demak bu kerakmikan kerak ekan yani ana shuni aytyaptilar hozir rasululloh sallallohu alayhi vasallam risolatni yetkazib olloh huzuriga g'ilat qilganlaridan keyin endi odamlarni boshqaradigan bir imom ya'ni boshliq kerakmi rasulullohni o'rniga qolish kerakmi payg'ambar qoladimi payg'ambar qolmaydi kim qolishi kerak xalifa qoladi asli xalifani lug'atda ma'nosi ham nima degani xalafa degani aslida bir <laughs> narsani ortidan qolish degani xolifa degani bittasi o'ladida xalifani keyin ortidan ikkinchisi qoladigan bir odam degani u davom etaveradi ismi shu uni o'zi ya'ni qiyomatgacha davom etadi ular osha onamiz aytganlar rasulullohni vafotidan keyin sahobalarni holini tafsirlab sahobalar shunday bo'lib qoldiki qorong'i yomg'irli kechada qorong'u yomg'irli kechada qo'ylar qanday qilib haligi qo'rani pinjiga kirib qoladi bir burchakka borib hammasi tiqilib oladi qo'ylar sahobalar shunday bo'lib qoldi degan madinaga tiqilib qoldi sahobalar degan aslida rasulullohni zamonida arab yarim oroli hammasi fath bo'ldi yamangacha buyog'i uyoq tepasi mana romgacha fath bo'ldi hammasi fath bo'ldi sahobalar egalladi lekin baribir to'liq qo'lga olindi degani emas emasedida bu hali rasulullohni vafotidan keyin hammasi bayatni buzib yubordi arobiylar tashqaridagilar makka qolgan toif qolgan madina qolgan ana shu uchta shahar qolgan qolgan hammasi bayatni buzib yuborgan murtad bo'lib ketgan makka madina toif qolgan toif ham qaytib ketmoqchi bo'lgan toif endi makka tushunarli makka endi nima bo'lganda ham to'liq islomga kirgan haqiqatdan h rasulullohni yurtlari baribir ollohni bayti bor madina ham tushunarli sahobalar hammasi shu yerda bo'lgan Toifliklar aytishganki ey odamlar degan bular ham ba'zilar iymondan qaytmoqchi bo'lgan sizlar o'zi eng oxirgi iymonga kirdinglar degan Rasululloh rasulullohni umrlarini oxirida fath bo'ldi-yu toif endi birinchi bo'lib qaytuvchi bo'lmanglar hech bo'lmasam degan to'xtanglarchi pas kutaylik degan shu sabab Alloh ularni asrab qolgan eng oxirgi iymonga kirib eng birinchi murtad bo'lmanglar sizlar degan haligi oyatda aytgandek awwala kafirin birinchi bo'lib endi sizlar boshlab beringanla shu kofir bo'lishlikni deb o'zi bir birlarini ular to'g'irlab qolgan qolgan hamma joy kofir bo'lib ketgan oysha onamiz shunday aytyaptilarki sahobalar holini madinaga tiqilib qolgan sahobalar xuddiki qo'ylar yomg'irlik qorong'i kechada yomg'irdan qo'rqib qanday bir birini pinjiga kirib haligi og'irni yoki qurani burchagiga qisilib oladiyu sahobalar shunday bo'lib qoldi degan hamma madinada masjidga tiqilib qoldi hamma qo'rqib qolgan arobiylar bosib kelyapti deb yoqda o'zi rasululloh vafot etganidan hali o'ziga kela yo'q odamlar ana shunda endi qarang bu hozirgi zamonda agar shunaqa ish bo'lsa oshiqchasiga bu jinni deydi odamlar bunaqa ishni abubakr aytganlar rumga askar jo'natamiz muhammad sallallohu alayhi vasallam jo'natilganlarida usmon roziyallohu anhu shuni uhun mana birinchi bo'lib islomga shoshilgan kishilardan bo'lganlar sobiqinlardan u kishi abubakr roziyallohu anhuning qo'lida islomga kirganlar abubakr roziyallohu anhu da'vat qilganlar usmon endi tanishlari bo'lganda u kishini birdaniga islomni qabul qilganlar usmon roziyallohu anhu v rasululoh sallallohu vasallam u kishiga qizlari ruqoyani berganlar keyin bu birinchi qizlari mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam usmon roziyallohu anhuga bergan mushruklar musulmonlarga ozor berishni boshlaganda usmon roziyallohu anhu xotinlari bilan ya'ni i rasulullohni qizlari ruqoya bilan habashiston diyoriga hijrat qilib ketganlar keyin makkaga qaytib kelganlar qabristondan qaytib kelishgan ko'p sahobalar shularni ichida usmon roziyallohu anhu ham Rasulullohning qizlari bilan qaytib kelganlar. kelganlarsu'ngra ikkinchi qizlarini berganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam Usmon roziyallohu anhu, Ummu Ummu Kulsum. Kulsumni berganlar. boshqa rivoyatlarda kelgan agar Ummu kulsum ham vafot etgandan keyin aytganlar zaviju Usmon usmonni nikohlaylar, unga qiz beringlar agar uchinchi qizim bo'lganda uchinchi qizimni ham usmonga bergan bo'lardim deganlar asli uchinchi qizlari bor endi Ali al xotinida u kishi boshqa demoqchilar agar boshqa yana qizlari bo'lganda boshqa rivoyatlard aytilgan 40 ta qizim bo'lganda hammasini usmonga deganlar. Bu nimadan deysiz sababi juda yam xulqlari go'zal bo'lgan muomalasi ahli oilasiga go'zal bo'lgan va halim bo'lganlar juda ham halim odam bo'lganlar shuning uchun ham mana shu yani usmonga qiz beringlar deganlar agar uchta qizim bo'lsa yoki bir rivoyatda qirqta deyilgan hammasini sh usmonga beradim bitta bitta deganlar <laughs> faxshlardan shu darajada chetlanganki u kishini og'zidan faxsh so'z chiqqanini topisha olmagan tarixda hech kimsa hasan roziyallohu anhu hattoki ba'zilar u kishini haligi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nabirasi deb endi faxrlanganlarku o'zlarini faxrlanmasalar ham odamlar u kishini shunaqa deb ko'tar ko'tar qilib hurmat qilishgan shunda bir odam kelib u kishiga aytgan ekan deyiladida de. siz bir hachrga siz degan haqoratni qarang siz hachirga o'xshaysiz degan nega desa hachr shunaqa onam ot deb faxrlanib yuradi holbuki dadasi eshak degan buni o'sha umaviylardan ba'zilari aytgan deyiladi mana narigi tomon moiy roziyallohu anhu tomon odamlardan biri ali roziallohu anhuni yomon ko'rganku ular o'shalar ba'zilari aytgan bu gapni deyilganda de. siz hashirga o'xshaysiz şey degan hachir shunaqa qilib faxrlanib yotadi qachon bo'lsa meni onam ot bo'lgan deb holbuki otasi eshak şey bo'ladi u rostdan hashirda shunaqada otasi eshak şey bo'ladi hashirni onasi ot bo'ladi ayol otni ustiga erkak eshakni qo'yishadida undan hachir tug'iladi keyin hashir faxrlanamish deyiladida de. shunaqa qilib meni onam ot bo'lgan deb dadasiga şey qarasangiz eshak aslida shaytoncha fikrlarni qarang subhanalloh odamlarni tilidan shayton qanaqa chiqaradi hasan roziyallohu anhuni ana shunaqa haqorat qilgan bir odam keyi qanaqa odam nafsoniyatiga tegadi bu siz hachirsiz onam ot deb faxrlanasiz deyapti ya'ni onam rasulullohni qizi deb faxrlanasiz deganda holbuki dadangiz eshak demoqchi bo'lyapti ali roziyallohu anhuni ya'ni endi qanaqa jahli chiqib ketadi odamni sen meni otamni haqorat qilyapsanmi onamni haqorat qilyapsanmi deb ana shu johiliyat odatida birdan o'zicha mardligini tutib ketib ey nima deyapsan meni dadamga onamga nima demoqchisan deb o'zicha bir odam men nimasini ko'rsatishligi o'zini reaksiyasini ko'rsatishligi maqtov emas hech qachon u johillik u shunday degan bilan shunday yup bo'lib qoladimi masalan hasan ralh hech qachon unday bo'lmaydi shunda aytgan ekanlar demoqchimanda xullas o'sha mana hozir halimlikni o'rgan dedilarku faxsh so'zlardan gaplardan chetlanddilar o'shanda ham so'kmaganda haliginga qarab aytgan ekanlar agar rost aytayotgan bo'lsang jazakalloh xayr degan ekan agar yolg'on aytayotgan bo'lsang men so'kishimdanda yaxshiroq jazoni olloh senga beradi degan va'dalashilgan joyimiz qiyomat deganlar kimni otasi eshak bo'lgan onasi ot bo'lgan o'shanda ko'ramiz deganlarda de. umuman u kishini og'zidan bir haqorat gap chiqarib bo'lmagan deyiladi odamlar shuning uchun hasan roziyallohu anhuni shunday ko'rsa ko'rgandan bilar ekan bu odam payg'ambarni avlodidir <laughs> <laughs> keyingi darslarda moviy <mauwae> roziyallohu anhuga xilofot o'tgandan keyin shuni xilofatlarida bo'lgan hodisalar u kishidan keyin o'g'illari yazid xilofatida bo'lgan hodisalar undan keyin kichkina moviyadan keyin marvon ibn al hakamga o'tgani undan keyin Abdul Malik ibn marvonga o'tgani xilofat. Abdul Malik ibn marvondan keyin uni o'g'illari valid ibn Abdul Malik, sulaymon ibn Abdul Malik, undan keyin umar ibn abduazizga xilofat o'tishligi undan keyin yana marvonlar kichkina marvonlarga xilofat o'tishligi undan keyin umaviylar xilofati yiqilishligi yuz yillar bir yuz yigirma yillar davom etib ummaviylar xilofati yiqiladi shu bir yuz yigirma yilda ham juda ko'p katta fitnası, gen, katta qonlar to'kilgan abdudonzuber fitnalari ash ashas fitnasi va boshqa shunga o'xshagan ko'p fitnalar bo'lgan inshaalloh bu ham bir katta dars bo'ladi yani keyingi darslarda inshaalloh mumoiy roziyallohu anuning haqidagi darslardan boshlaymiz جاري عدنا قد عد من جديد بالدماء قد كتبنا صفحه